Baxil kishi shu darajada baxilki, o'zidagi narsa emas, boshqalardagi narsani ham qizg'anib baxillik qiladi. Hatto birov infoq qilayotgan bo'lsa, qilaversanmi deydi. Qo'y o'zingda ham tursin, o'zingga kerak bo'lib qoladi. Jinnimisan deydi. O'zidagi emas, birovdagi narsaga ham baxillik qiladi. Endi o'zida bo'lib qolsa-mi, yana ham baxilligi kuchayadi. Baxillik moddaparast insonning belgisi. Ichida ziqnalik, tashqarisida esa baxillik. Kim mana shu baxillikdan, ziqnalikdan qutulsa, najotga erishadi. Chunki Alloh aytdi: "Va man yuqa shuhha nafsihi fa ulayka humul muflihun." Kim o'z nafsining baxilligidan saqlana olsa, bas ana o'shalar najot topguchidirlar. Ziqna nafsning ishi, baxillik, saxovatlik nafsning ishi, Iso. Mana baxillik, saxovat haqida, Iso haqida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iyyakum vash-shuh." Baxillikdan ehtiyot bo'linglar. Fa innama halaka man kana qablakum bish-shuh. Sizlardan avvalgi ummatlar baxillik sababli halokatga uchradilar.